bismillahir rohmanir rohiym bismillahir rohmanir rohiym imom buxoriy rohmaullohning adabul mufrot kitoblaridan o'qiyotgan boblarimiz kasallik ajri savobi va uning ziyorat qilish ajr savobi va odoblari haqidagi bahslar bugungi sanamiz yigirmanchi iyun ikki ming o'n to'qqizinchi yil ho'p o'tgan darsda to'xtagan bobimiz babu iyadatil mardo ikki yuz o'ttiz to'rtinchi bob kasallarni ko'rishlik <laughs> haqidagi bob asli yuqorida ham kasallarni ko'rish <laughs> haqida gapirdik endi bu yana shuning fazli haqida kelgan ba'zi hadislar <laughs> besh yuz o'n beshinchi hadis abu xurriyra roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar <laughs> sizlardan Kim bugün ruzedar halde tan attırdı de dediler. Şunda Abu radıyallahu anhu men dediler. Kale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine Şunda, Men aada minkumul yevme maridan. Kim sizlerden bugün kesel kurganı vardı dediler. Yani Abu radıyallahu anhu men dediler. Yani Rasulullah dediler. Kim sizlerden bugün cenazeki hazır buldu. Abu radıyallahu anhu yine men dediler. Rasulullah dediler ki kim bugun bir miskinga taom berdi abu bakr roziyallohu anhu yana men dedilar shunda roviy marvon aytyaptiki shu menga xabar yetdiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunda aytgan ekanlar qaysiki kishida bir kunda mana shu xislatlar hammasi jamlansa albatta jannatga kiradi demak hozir u yerda abu bakr roziyallohu anhuni fazli ko'rinyapti u kishi o'zi jannatiyliklari bashorat berilgan yanada amalda mana shuning tasdig'ini ko'rsatganliklari ko'rinyapti shunchaki bashorat nimaga bejizga emas mana tasdig'i u kishini jannatiyligini qani kim abubakr roziyallohu anhudek mana shu hislatlarni qoyim qilsin albatta alloh adolatli zot albatta biz unga va'da berolmasak ham inshaalloh alloh taolo uni ham jannatga ki kirgizadi rasululloh mana shunday deyaptilar kimdaki de jamlansa bir kunda mana shu hislatlar inshaalloh jannatga ki kiradi lekin albatta mo'min holda mo'min holda jamlansa bir odam gohida shirkka botib ham ro'za tutaveradi mana ahli kitoblarda ro'za bor iso alayhissalomga sig'inib ro'za tutishadi ularni ro'zasi go'sht yemaydi o't yeb ro'za tutadi faqat lekin bu ularni jannatga ki kirgizishlikka sabab bo'lmaydi xuddi shuningdek qancha kasalxonalarda borsangiz bugungi kunda musulmonlarni davlatlaridagi kasalxonalardan ko'ra yaxshi qaraydi sizga kofirlarni kasalxonalarida to'g'rimi musulmon davlatlar usan arab davlatlariga borib qoling hayvondek qadrigiz yo'q kasalxonada sizni uncha muncha kasalliklari hatto kasallik hisoblanmaydi bor san sog'san debradi lekin kofirlarni kasalxonalariga borsangiz qanday sizga parvona bo'lib qaraydi xuddi shuningdek janozaga hozir bo'lish deganda ham mayli ular ham o'ziga yarasha janoza o'qiydi o'sa o'zlariga yarasha tantana qilib o'tirib motam qilishadi hattoki bir fuqarolari qurbon bo'lsa davlat tarzida motam o'tkazishadi bir kun motam e'lon qiladi xuddi shuningdek miskinga taom berish degan narsa qancha xayriya cam, jamg'armalari bor kufrlarda ham kofirlarda ham kerak bo' musulmonlarga ham taom berib yotadi demak mana bu xislatlar iymonsiz jamlanishligi ki kishini u jannatga olib kirib qo'ymaydi olloh ularni amallarini dunyoda o'zlariga shu mukofotini berishi mumkin oxiratda hech jannatga kirishligiga bu amallar iymonsiz sabab bo'lmaydi shu maqsad bu gapni gapirishdan mana bo'ldida yana nima yetmaydi senga janozani o'qi kasalni ko'rgani bor ro'zangni tutda yuraver hayronman senga nima yetishmaydi chiqib turib mana u hijrat deysan jihod deysan kofir deysan shu bilan ham ma jannatga kirilarkanku degan uslubda talqin qilinmaslik kerak demoqchiman men hadis qachon aytilinyapti shu narsaga ham e'tibor qilinishi kerak ya'ni hadis shunday vaziyatda aytilyaptiki sahobalar u narsalarga iqror yuqoridagi olloh yo'lida jonini tikish u narsada musobaqalashgan sahobalar jihodga hijratga ollohni kalimasini oliy qilishga din uchun hayotda nimadir qilishga jonini ahlini molini tikib qo'ygan sahobalar shunaqangi e'tiqod o'rnashib bo'lgan jamiyatga rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin mana shu narsalarni gapiryaptilarda kim qilyapti mana shu ishlarni agar kim shu ishlarni qilsa ana shu inson jannatga kiradi deyaptilar endi bugungi kunda esa kelib na aqida bor jamiyatda na bir din uchun nima qilsam ekan degan g'oya bor faqat shundangina gapirilmaydi kelib mana o'zi dinni bori shu deganday qilib go'yoki siz hadis gapirilayotgan jamoat bilan siz gapirayotgan jamoatni qarang buni misolini tushunmoqchi bo'lsangiz bir odamni o'zi uyi yo'q tasavvur qiling uyi yo'q uni unga borib turib siz pardalardan uyga olinadigan gilamlardan gapiraversangiz haligi bechorani xo'rligi keladimi hali bizda o'zi uyni o'zi yo'q siz nimani gapiryapsiz deydi qachon bir pardalar gilamlar <laughs> haqida <laughs> gap ochilinadi uy qilingan devorlar <laughs> tiklangan eshikrom o'rnatilgan oqlangan hamma narsa joylangan endi bunday bir pardalar olsak deb gapiriladi to'g'rimi navbat tartib mana shunaqa bo'ladi dinda ham xuddi shunaqa hozir mana bu narsalarni gapirilishligi o'zi hech kimga huquq bermaydiki mana bo'ldida yana nima kerak senga din o'zi mana shunaqa deyishlikdan bu huquq bermaydi insonga albatta o'z navbatida din mana bu narsalarga ham e'tibor qiladi uni ham unutmaslik kerak asli bu narsalarni qarasangiz hammasi deyarlik insoniyatni hayotiga manfaat ro'za masalan vantasuu xayrullakum degan olloh sen och qolishing ollohga kerak emas o'zlaringga yaxshi shu bilsang degan ro'za tutishing chunki ro'zani ortidan kishi ochlik hissini tuyib undan keyin bosh boshqa ochlarga rahm shafqat qilishlikka o'tadi jasadi sog'lom bo'ladi va hokazo ro'za boblarda gapirilgan bu hikmatlarni ya'ni xuddi shuningdek kasal ko'rgani borish dunyoviy aloqalar insonlar o'rtasida yaxshilaydi xuddi shuningdek janozaga borish bu ham ollohga kerak emas bittani o'lganda işte siz janozasida ishtirok etishingiz ertaga siz o'lsangiz ham siznikida ham ishtirok i̇şte etishadi ya'na aloqalar yaxshilanadi o'rtasida xuddi shuningdek miskinga taom berish bunda ham inson insonga manfaati dunyoda ko'rib turibsizki bu hislatlarni hammasi odamzotni dunyosiga manfaat lekin shu jannatga ki kirishligiga sabab qilib qo'yilyapti insonni ko'ryapsizmi demak ibodat shariat kelishligidan maqsad shu insonlarga palondiy qilsang jannatga ki kirasan uni qilsang jannatga ki kirasan deydi maqsad undan u jannatga ki kiradi to'g'ri lekin maqsad o'sha orqali jannatga ki ki kirgizishdan dunyosi ham shu obod bo'lib yashasinda keyin kelsin jannatga dunyo osti ustun bo'lib ketsinda nima bo'lsa bo'lsinda keyin jannatga kiradi demagan yo'q shu dunyo ham yaxshi bo'lsinda shu dunyoda yaxshi yashaganini evaziga jannatga kirsin qarang katta bir qanday ne'mat jannatga kirishlik bor yo'g'i nimani evaziga kelyapti u dunyoda ham odamga o'xshab yashab o't olloh yo'lida mo'min bo'lib birov birov bilan urushmay shu bian yaxshi yashab o't ana shu bilan ham sen ertaga oxiratda ham yaxshi yashaysan deyilyapti demak mana bu kasalni ko'rish fazli shunda boshqa bir rivoyatlarda kelgan bir kishi mana jannatda ro'za tutsa rayon eshigidan chaqirilinadi e, miskinga taom bergan o'shanaqangi xos miskinlarga taom beradigan saxovatlilar eshigidan jannatga chaqiriladi va bir odam boshqa sohib bo'lsa o'sha boshqa bir eshikdan jannatga chaqiriladi deb rasululoh salloh alayhi vasallam jannatga chaqiriladigan eshiklarni sanab sanab chiqqanlarida abubakr roziyallohu anhu aytganlar shunda ya rasululloh bir odam shu eshiklarni hammasidan mü? chaqirilishi mumkinmi jannatga deganlar shunda rasululloh alahialam ha deganlar ya'ni kim agar demak shu amallarni hammasini qilgan bo'lsa jannatga shu eshiklarni hammasidan chaqiriladi ya ful halumma ey bu yoqqa kel mana bu joydan kir jannatga deb hamma haligi amallari eshiklari ochiq jannatni hamma eshiklari uni o'sha eshiklardan chaqiriladi shunda abu bakr aytganlar ya rasululloh agar bir odam jannatni hamma eshigidan chaqirilib turilsa hech bir dunyo oxiratda bu odamga bir qayg'u g'am yo'q yani odam ekanda qanday ya'ni baxtli odam ekanda deganlar jannatni hamma eshigidan chaqirilib turilsa bir odam shunda rasululloh sen o'shalardan bo'lishligingni umid qilaman deganlar mana ki, Man bu yerda ham hozir xuddi shunday bo'lyapti mana shu amallarni hammasini jamlaganliklarida abubakr roziyallohu anhu rasululloh aytyaptilarki mana sen yoki o'sha kim mana shu amallarni jamlasa ana o'sha jannatga kiradi deyaptilar demak bu yerda ham o'shanga o'xshashlik bir ma'nolari bor hadisda mavzuyimizga dahl esa kasal ko'rishlikdagi fazilat ya'ni keyingi hadis besh yuz o'n oltinchi hadis jobir roziyallohu anhudan keladi aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummu degan ayol oldiga kirdilar u ayol <laughs> qaltirab yotuvdi <laughs> kasallikdan isitmadan endi yana o'sha o'tgan darsda aytgan narsamizni ta'kidlaylik yana hech kimga bu yerda huquq berilmaydi mana ayollarni <laughs> oldiga ham kasalxonaga borib <laughs> ko'rib <laughs> yursa bo'lar bo'larekan ularni hozir sizlar juda qattiq og'riyapsizlar ayolni erkakdan ajratib mana rasululloh ham ayollarni ko'rib yurgan ekanlarku degan narsalarga dayil olib bo'lmaydi bundan nega chunki aytyapmiz masalani uni o'ziga kelgan dalillari bor uni o'ziga kelgan dalilni qo'yib mana bu yerdagi boshqa mavzudagi dalildan unga dalil olinmaydi usul fi ilmida buni aytilinadiki iboratul nas turganda ishoratu nasdan dalil olinmaydi iboratu nas degani ya'ni shu mavzuga kelgan dalil degani ishoratu nas degani bo'lsa boshqa mavzuga kelgan dalilni bir joyidan boshqa mavzuga ishora olish degani bu joiz masalan boshqa mavzuga kelgan dalildan boshqa mavzuga dalil olish qachon joiz agarda o'sha siz bir ishora qilib bir burchaklardan olayotgan dalilingizga uni mavzusiga xos bir dalil kelmagan bo'lsa mana yani shunda mana bu hadisni mana bu burchagidan falon masalaga ham dalil chiqadi desangiz bo'ladi de siz buladınız. aks holda uni o'zi xos mavzusiga dalil turib siz uni zid tarzida xos mavzuga kelgan daliliga teskari bir ko'rinishda boshqa bir hadis yoki oyatni bir burchagini ishorasidan boshqa bir ma'nosiga uni dalil olishingiz mumkin emas sabab bu yerda u mavzuga kelgan dalil qolib ketadi unda yani qisqasi ayollarni nomahramni ko'rib yurish joizligiga dalil chiqmaydi u mahram bo'lgandir yoki yuqorida aytilgandek mahramlari bo'lgandir oldida uni yolg'iz bo'lmagandir yoki bo'lmasam hijob tushishidan oldin bo'lgandir bu ko'ryapsizmi qancha yokilar ehtimollar bor bordeydi ulamolar ana shunda ehtimol ehtimol ehtimollar bo'lganda hujjatlikka yaramaydi u chunki boshqa sahih hujjatlar turibdi ayol erkak oldiga birov birovni kirib chiqib yurishi mumkin emasligiga buni haligi kasallar dalil oladida bundan aytdikku haligi yuzta qo'yni chekiradida o'sha kuchukni şey, yaxshi ko'rganidan qalbida kuchuk muhabbati bo'lganidan ko'ziga uni kuchuk ko'rinadi faqat qo'ylar ham kuchukka o'xshab ko'rinadi ko'ziga kuz, kuz, kim nimani yaxshi ko'rsa ko'ziga o'sha ko'rinadi deyiladiku yani ana shunaqa bo'ladi buni biz ogohlantirib ketaverishimizni sababi har safar ana shunaqa narsalarni aytdikku bitta ikkita mana iymon nuri o'chganlarga o'xshaganlar chiqib o'zicha dalil topgan kishi bo'lib yani mana shunaqa joylardan ham dalil topib chiqsa agar avvaldan siz bilib qo'ying u narsa bunga dalil bo'lmasligini bu shuning uchun takror va takror mana yani shu sohalarda biz urg'u berib o'tamiz ya'ni mavzuga qaytamiz qisqasi rasululloh shu usa degan ayolni de borib ko'rgani borsalar ayol qaltirab yotibdi kasaldan shunda rasulllam malaki deganlar nima bo'lyapti senga deganlar haligi aytgankiolloh xor qilgur bezgak isitma ana yani, shu meni qaltiratib yotbdi varaja qilib yotibdida haligi ya'ni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar mah to'xta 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 deganlar mah degani to'xta degani ya'ni la tasubbiha u kasallikni de so'kma deganlar olloh xor qilgur dediku u kishi bezgakni ya'ni isitmani to'xta rasululloh birdan u kasallikni de so'kma dedilar chunki u mo'minning xatolarini o'chiradi isitma yoki o'sha şey, kasalliklar xuddiki temirchini posqoni puflaganda temirni iflosligini o'chirgandek ketkizgandek ya'ni haligi yani, temirchini aytdiku bir asbobi bo'ladi bosqona deyiladi bunday de, bosadi puf havo chiqaradi u temirni qizib yotgan temirga o'shani bosganda temirdan chiqindilar uchib ketadi mana shunda temir tozalanadi yoki har qanday shunaqangi narsa eritib tozalanadi shu uslubda ana yani, shunday qilib bu qizigan isitma mo'minni xatolarini kitqizadi sen shuning uchun uni so'kma kasallikni demak hadisda hozi birinchida bu yerdan dalil borki kasal odam aytdikku avval darslarda kasalligida u jirkinib siltanib bunaqa ishlarni qilishligi norozilik bo'lib qoladi ollohni qadariga uf olloh xor qilgur qayg'udan keldi shu kasallik o'lib ketgur deyverishda masalan ya'ni bu ollohni qadariga norozilik degani ikkinchidan hozir <laughs> bu yerda u bekorga <laughs> kelgani yo'q sizni xatolaringizga kaforat <laughs> bo'lyapti sizga yaxshilik aslida siz bunda o'zizga bilmagan holda yaxshilikni o'zizdan daf qilayotgan bo'lib qolasiz tasavvur qiling ertaga qiyomat dahshati tursa oldingizda jahannam tursa o'shanda nazl inson orzu qilib yuboradiki shu dunyoda ozroq istima qilib bo'lsa ham shu gunohlarimdan yuvilib ketmagan ekanman deb debboradi demak allohni sizga bir rahmati bu dunyoda kelayotgan kasallik ertaga jahannamga yonmaslik uchun jahannamni isitmasini istitma qilmaslik uchun dunyodagi bir isitma kasalliklar ya'ni shu uchun to'xta deganlar rasululloh bu mo'minga hech qanday yomonlik emas bu gunohlarga kafforat uni endi aslida inson borki og'risa yoqmaydi to'g'rimi shuning uchun ham u aytgan ekanlarki nafs borki alamni totadi u yoqmaydi alamni totish shunga alamni sezadi u o'shanda ya'ni og'rinadi nafs hech kim uni og'riqni ham kerak bo'lsa daf qilishga sen buyurlgansan demaydi insonga hech kimga qodir ham emas ya'ni og'rima sen ya'ni og'riqligingni hattoki bunday sezdirma ham demaydida hech kim u narsaga inson qodir ham emas banda mukallaf qilingan joyi shuki bandadan ana shu musibat paytida tark qilishga imkoni bo'lgan ishlar sodir bo'lmasin banda yani, qo'ldan kelgan tark qilishga imkoni bo'lgan ishlar sodir bo'lmasin masalan ohvoq chekish ah ohvoq ah chekkanimiz bilan kasallik ketadimi masalan tasavvur qiling albatta chidab bo'lladigan darajadagi og'riqda aytilyaptia bu yerda chunki agar chidab bo'lmaydigan darajada og'riq berilsa inson og'zini yopolmaydi iloji yo'q baqirib baqiro lekin chidab işte bo'ladigan darajada og'riq shunda oqvoq ah, cheksak ah, oqvoq chekmasak baribir shu og'riq bormi yoki ah, oqvoq cheksak kamayib qoladimi yo'q kamaymaydi demak bizni qudratimiz de bor unda mana ana shunda biz mukallaf bo'lamiz uni ohvoqni ah, daf qilganlik yoki ki qilmaganligimizga ge. og'riqni o'zini masalan inson ketqizishga mukallaf emas masalan og'risangiz bukchayib qolasiz to'g'rimi ana shunda sen og'riqni ko'rsatyapsan asoratini o'zingda unday qilma bukshayma yoki yotma tur o'rningdan o'zingni kasalga solma deyilmaydi inson borki og'risa bukchayadi yotib qoladi lekin daf qilishga imkon bo'lgan narsa ohvoq chekish ah, masalan tipirchilaverish haddan tashqari o'zini talvosaga solib otib har joyga yani, odam unday qilgan bilan kasallik tuzalib qolmaydi u narsada insonni imkoni bor yotsa ham o'sha tursa ham o'sha tipirchilasa ham o'zini otsa ham o'sha ana shu narsada inson mukallaf bo'ladi sabr qilyaptimi yo'qmi ya'ni shunday so'kib haqoratlaverish hamma narsani urib sindirib otib masalan atrofga kelgan odamlarga ham baqirib ha men kasalman deyish ana shu narsaga inson mukallaf yoki kasalni o'zini so'kish aytganimizdek so'kkaniz bilan baqirganiniz bilan qichqirganingiz bilan u kasallik daf bo'lib qolmaydi ana shu narsalarga inson mukallaf qalbda rozi bo'lish kerak va tilga allohni qadariga norozilikni izhor qilmaslik kerak va amallarda ham otib sindirib hammaga jirkinib siltanib ollohni qadariga norozilikni izhor qilmaslik kerak ana yani shu narsagagina inson mukallaf bo'ladi endi qarasangiz hozir bu yerda o'ylamang rasululloh kasallikdan qutulishlikni qoralayaptilar yo'q kasallikdan qutulishlikka harakat qilishlikni rasululloh oqladilar aytdiku davolan dedilar masalan yoki duo qildilar kasallikdan qutulishga hozir bu yerda rasululloh norozilikdan qutulishga buyuryaptilar ey unday dema deganlarida ey kasallikdan qutulay deb duo qilma demoqchi emaslar kasallikni unaqa qilib olloh xor qilsin olloh daf qilsin deb jirkinib siltanma ya'ni farqni ajratib olish kerak davolanish aytdiku u joiz narsa ya'ni olloh endi xatolarimdan tozalaydi tozalaydekan meni deb davolanmay o'tiraver deganlari yo'q balki davolanishni o'zi ham bitta ibodat va duo qilma endi demayaptilar balki kasallik gunohlarga kafolat bo'lsa duo qilish degan bitta bu uni ya'ni qarab o'tiraverdi deyilmaydi hech qachon keyingi hadis besh yuz o'n yettinchi hadis besh yuz o'n yettinchi hadis abu hurra roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar alloh jalla aytadi tu bandaga qarab men sendan taom so'radim sen menga taom bermading deydi shunda banda aytadiki ey robbim qanday qilib mendan taom so'raysan ya'ni sen poksan taom yeyishdan va qanday qilib men senga taom beraman sen olamlarni robbisi bo'lsang deydi ya'ni sen bersang asli shu hamma taomni men qanday qilib senga taom beraman alloh asli taomlanmaydi ham u taomlanayotgan hamma narsani taomlantiradi aksincha shunda olloh aytadiki sen, sen bilmaysanmi meni bir paloncha bandam sendan taom so'ragandi sen unga taom bermading bilmaysanmi sen agarda unga taom berganingda edi ana shu narsani meni huzurimda topar eding deydi demak olloh taoloni so'zidan maqsad men sendan taom so'radim deganda de, o'zimga so'radim degani de yo'q olloh tushundinglarmi olloh haqiqatdan taom so'ragan bizdan lekin o'zigami nazubilla yo'q olloh pok o'zimizga o'xshagan odamga berishimizni so'ragan masalan men borib bitta odamdan pul so'rasam lekin o'zimga so'raganim yo'q boshqa bitta muhtojga beraman deb so'rayapman joizmi joiz balki katta bir ish bu savob bu unaqangi haligi uddaburonlik mo'minlarni ichida faollik deyiladi yaxshi ish islomda bu narsa targ'ib qilingan yaxshilikka bio birovga yo'llab qo'yish hech ayb emas bu bir kambag'al bechora yotibdi manu yerda men uni bilaman boshqa bir badavlat odam oldiga bo boramanda mayli bittasi yotibdi ochidan o'lyapti pul bering deyman savobga qolaman shunda va hech qanday birovga borib yalinib tilanib yurgan odamga kirmayman men olloh ham taom so'rayapti deganda shu xolos hech qanday uyat emas bu hech qanday yoki ollohni hojati emas bandaga ber maoga deyapti ho'p aslida olloh uni o'ziga kerak bo'lsa osmondan dasturxon tushirishga ham qodir lekin olloh bu yerda oyatda aytgandek sizlarni ba'zilaringni ba'zilaring bilan imtihon qilish uchun olloh mana shunaqa qilib bir biriga bolab qo'ygan odamlarni u hammaga istagini osmondan tushiraversa imtihonligi qolmaydi dunyoni imtihonlik shundaki bitta odam yana ko'z oldizda och yotadi olloh sizga buyruqni jo'natib qo'ygan ochni ko'rsang taomni ber degan ana shunda olloh sizdan demak taom so'radi imtihon ana shunda ko'rinadi qani siz shuni shundoq ko'rib ollohni taomni ber degan gapi esizga kelib berdizmi yo'qmi unga taomni ana shunga bergan bo'lsangiz ollohga bergan bo'lasiz nima uchun chunki olloh sizga buyurgandi shuni ana shu hozir hadisni ma'nosi ana shu aytilyaptiki agarda e, meni o'sha o'sha palonchi bandadan taom so'ragan taom so'raganda sendan unga taom berganingda edi meni o'shani oldida topgan bo'larding deyapti endi mana shu yerda o'rni kelganda aytib o'tishimiz kerak shu hadis shunga o'xshaganlarni olib olib ollohni ism sifatlarini tavil qiluvchilar hujjat qiladi taviliga masalan ollohni cool qo'lidan maqsad qudratidi e, va hokazo shunaqangi tavil qilayotganlar arshga ko'tariladigandan maqsad saltanatda butun olamni egallaganligi ge ko'tarilmaydi deb tavil qiladiganlar mana shularni hujjat qiladi mana qaragin olloh taom so'radi deganini shunday voqelikka haqiqatiga tushunib bo'lmaydiku buni deydi to'g'rimi agar hozir haqiqatiga ko'ra tushunsang kufr bo'ladi bu ya'ni olloh ovqat yeydi desangkufr bo'ladi bu tamom tavil qilyapsanmi olloh ovqat yemaydi olloh taom so'raydi kimga bandalarga b tavbl qilyapsan deydi xuddi shuningdek olloh arshga ko'tariladi desang ham mumkin emas deydi nega mumkin emas ekan qur'onda kelgan hadisda kelgan desangiz aytadiki chunki arshga ko'tariladi desang xuddiki odam kurshni ustiga ko'tariladi deganday bo'lib qoladi xuddiki ovqat yeydi degandek bo'lib qoladi ollohga esa u mumkin emas nima qilish kerak ekan shuni desa tabl qilish kerak ekan nima deymiz arshga ko'tarildi degandan maqsad butun olamni saltanatini egalladi masalan bitta odam kursiga ko'tarildi deydi nima degani bu stolni ustiga chiqdi degani emas har doim ham ya'ni mansabga ko'tarildi degani ana shunaqa deydi lekin bular bunda asli u o'ylamagan tomoni shuki xo'p bir odam dunyoda haqiqatdan ham bir prezidentlik yoki hokimlik mansabiga ko'tarilsa kursiga ko'tarildi deyiladi chunki u oldin u kursida emas edida u endi ko'tarildi endi ha, alloh haqida sen nima deysan unda avval kim bor edi unda kursida endi ko'tarildimi olloh kursiga olloh ya'ni endi hokim bo'ldimi olloh avval hokim emas edimi ashga ko'tarilgandan keyin hokim bo'ldi avval esa hokim emasmidi alloh qanaqa gap bu unaqa deb tavil qilish buyerda to'g'ri kelmay qoladi shuning uchun ham uni ustiga hozir man ovqat yeydi deganini tavil qilinayotganini sababi ovqat so'radi deganini sabab unda ollohni o'zi uni oxirida aytib beryapti bu narsani falondi pandiy qilganda shu menga taom bergan bo'lading deyapti undan keyin olloh bu yerda o'zi quronda unga buyurib qo'ygan ish bu avval aytganimizdek palonchiga taom ber deb qo'ygan o'shanga taom bersang yoki mana olloh sizlardan qarzi hasana so'raydi deb qo'ygan maqsad unda ma'lum u nima birovga shuni berishligingni so'raydi olloh buyurgani uchun maqsad shu bu yerda ya'ni uni o'zini tavilini olloh o'zi aytib qo'ygan lekin mana u yerda arshga ko'tarilishni arshni egallash degan tavilni bizga kim aytdi qur'on ham aytmadi hadis ham aytmadi aqlidan topdi uni yoki qo'lni qudrat deganligini kim aytdi bizga qur'on ham aytmadi hadis ham aytmadi aqlidan topdi uni yoki lug'atdan topdi unaqa qilib u sifatiga ki, kirishib bo'lmaydida hozir tasavvur qiling shu yerda ollohni o'zi aytib bermaganda qanaqa qilib uni taomlantirishlikni birov shuni o'zicha kelib sharhlashligi mumkin bo'larmidi aksincha mumkinmasligiga dalil borki banda aytyaptiki ey robbim axir qanday qilib men senga tamamla, taomlantiraman men seni deganda de. keyin ollohni o'zi tushuntirib eryapt demak ollohni o'zi tushuntirgan bo'lsa tavil qilishimiz joiz olloh tushuntirganday qilib oyat bilan hadis bilan yoki rasulloh tushuntirganday qilib lekin aqlimizcha tavil qilishga bizga huquq berilmaydi hech qachon muammo a shunda hozir qisqasi mavzuga daxli yo'q bo'lsada mana bu yerda o'sha shubhani men yechib ketyapman ya'ni hadisga qaytamiz ibn adam yana alloh aytyapti ey odam bolasi men sendan ichimlik so'radim meni sug'ormading shunda olloh aytadiki ey robbim qanday qilib men seni sug'oraman sen olamlarning robbisi bo'lsang ya'ni poksan ichishlikdan ikkinchidan yani ehtiyoji bo'lishlikdan olloh shunda aytadiki paloncha bandam sendan ichimlik so'ragandi sen shuni sug'ormadingku deydi bilmaganmiding agar sen uni sug'organingda edi ana shu narsani meni huzurimda topar eding demak qarang sizni oyog'ingizni ostiga kelib turgan odam gohida olloh jo'natib qo'ygan bo'ladi xuddiki olloh so'rayotgan bo'ladi shuni sizdan o'zi uchun emas imtihon uchun ya'ni qani shu buyruqni bajaradimi yo'qmi deb xuddiki haligi uch kishini qissasidagidek kar kal biri pes biri ko'r olloh ularni keyin ofiyat berib mol dunyo berib keyin yana farishtani ularni o'zini avvalgi holatiga tushirib bitta farishtani ularni oldiga jo'natgan imtihon qilib qani nima qilishadi ha bir vaqtlar o'zini holatidagi kal bo'lgan o'zini holatidek ko'r bo'lgan o'zini holatidek bir pes bo'lgan odam uni ki, oldiga kelsa endi nima qiladi bir vaqtlar men ham shunday edim deb unga beradimi yoki unutadimi o'tmishini demak olloh gohida bir odamni jo'natgan bo'ladi bir odam so'rayotganda u emas aslida olloh so'rayotgan bo'ladi imtihon tarzida sizdan ya'ni o'zi uchun emas olloh uni o'sha banda uchun sizdan so'ratayotgan bo'ladi agar sen uni sug'organingda ana shu narsani meni oldimda toparding degan yabna adam degan yana ey odam bolasi men kasal bo'ldim meni ko'rmading ko'rgani kelmading shunda odam aytadiki ey robbim qanday men seni ko'rgani ya'ni kasal bo'lishdan poksan uni ustiga ko'rgani borishlikdan ham qanday qilib ya'ni seni ko'rgani borib bo'ladi sen olamlar robbisi bo'lsang ololloh aytadiki bilmadingmi palon bandam kasal edi agar sen uni ko'rganingda edi ana shu narsani meni oldimda topar eding deydi yoki meni o'shani oldida topar eding deydi ya'ni meni o'shani oldida topareding degani u ham olloh o'sha kasal oldiga kelib o'tiribdi degani emas ollohni ajini savobini o'sha yerda topar edi ollohni buyurgan va'dasini o'sha yerda topar edi va'da qilgan va'dasini mukofotni o'sha yerda topareding degani mana bur tavilga dalil shu hadisni o'zi chunki bu narsani tavil qilib turibdi mavzuyimizga tegishli nuqtasi ham hadisni mana shu joyi kasal ko'rgani borishlikni fazli demak ollohni go'yoki o'sha yerda buyrug'ini topadi inson yoki e ollohni va'da qilgan mukofotini topadi o'sha yerda kasalni ko'rgani borsa keyingi hadis besh yuz o'n sakkizinchi hadis abu isal asvoriy abu saidil hudriydan rivoyat qiladilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rasululloh aytdilar kasallarni ko'rgani boringlar janozalarga ergashinglar va janozalarga ergashinglar ular sizlarga oxiratni eslatadi dedilar janozalar mavzigiz tegishli nuqtasi hadisni kasalni ko'rgani borishlik buyurilyapti mana shuning uchun ham bu eng kamida sunnat bo'ladi eng kamida kasal ko'rdi gohda esa vojib bo'ladi farzi kifoya bo'ladi agar masalan bir joyda bir kasal yotibdi bemor hech kim uni holidan xabar olmayapti na bir dori darmon na bir unga bir ovqat pishirib bermayapti ular holga boryapti bechora ana shu paytda o'sha mintaqadagi hammaga farzi kifoya bo'ladi uni ko'rgani borish buyruq shu chunki mana u du degan boringlar epti jamoatga qaratili deyapti endi ana shu jamoat o'zi yo'q bo'lsa bor yo'g'i o'sha shaharda bitta odam bor <laughs> yana uni yonida <laughs> yashayotgan <laughs> sohib bitta qo'shnisi bor uni qolganlar yo'q hech kim ana endi unga o'sha farz kifoya farzaynga aylanadi yoki vojibga aylanadi vojib farz bitta narsa ya'ni ana shuni borib ko'rishligi unga keyin farz bo'ladi farzayn bo'ladi agar endi bir shaharda jamoat odamlar borib ko'rib kelib yuribdi hamma kasaldi uni hamma issiq sovug'iga qarab yuribdi boshqa odam shunchaki u ham endi o'zicha borib qo'yishligi sunnat bo'ladi shuning uchun ham oxir oqibat mana buyruq bu janozaga ergash degani bo'lsa janozani birinchidan olib borib ko'tarib unga janoza o'qish bunga bir tog' misoli ajr dedik bir qiyrot hadisda kelgan ikkinchisiki uni janozasi o'qilgandan keyin olib borib ko'mib dafn qilingangacha ishtirok etish qabrini kavlab boshqa qilib unga yana bir qiyrot yana bir tog'chalik ajr va'da qilingan ana bu janoza sizlarga oxiratni eslatadi dedilar ya'ni ertaga men ham o'laman ana shunda ham olib borib ustimga tuproq tortib ko'mib kelishadi de, degan narsani insonga eslatadi odam masalan bir tafakkur qilish kerakda ko'z o'ngimizda bitta odamni chinqiratib tuproqqa ko'mib yuborilsa tiriklan qanday bir seskanish bu to'g'rimi vahshiylik deyiladi nimaga endi ana yani, o'lgandan keyin olib borib ustiga tuproq topib o'zini bolasi uni kerak bo'lsa gohida otasi onasi gohida xotini gohida eri uni olib borib tuproqqa qo'yib keladi xotirjamlik bilan o'z qo'li bilan nimaga bu yerda endi vo deb yomon vahima qilinmaydi chunki o'ldi bu inson endi hamma shunday qiladi kofirlar ham musulmonlar ham olib borib ko'mib keladi ana shu o'zi insonga bitta ibratda kechagina mana tuproqqa ko'milsa dod deoytgan odamimizni nimaga bugun o'z qo'limiz bilan borib tuproqqa tiqib kelyapmiz o'ldi chunki u va bu kun hammani boshida bor shafqatsizlarcha keyin hech kim rahm qilmaydi balki bu buyruq olib borib ko'mib kelish hammani boshida bor oxiratni eslatadi keyingi hadis besh yuz o'n to'qqizinchi hadis abu hurayra roziyallohu anhudan keladi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallamlhilloh aza vajalla uch xislat borki har bir musulmonning ustidagi haq bular deganlar musulmon musulmonni ustidagi haqlari kasal bo'lsa ko'rgani borish yuqoridau tafsilotni aytdik janozaga shohid bo'lish bu ham xuddi shu yuqoridagi kasaldagi tafsilotdek gohida farzi kifoya gohida farzi ayn gohida esa sunnat va uchinchisi tashmitul atis iza hamid olloh jalla aks urgan odam ollohga hamd aytib alhamdulillah desa unga javob qaytarish yarhamk allohdeb bu ham mana shu shart bilan alhamdulillah desagina yarhamkolloh deyiladi aks holda aytilmaydi yarhamkoolloh ho'p aytib qo'yaversak bo'lmaymi desa yo'q sabab chunki bu odam o'zi ollohga hamd aytib yarhamkolloh deyishligingizga arzilik ish qilmadi bu avval u allohga hamd aytib yarhamkuolloh deyishingizga arzilik ish qilsin o'sha aks urganida bir hamdni aytsin keyin unga javob qilish mana kerak bo'ladi aks holda unga eslatish kerak alhamdulillah demaysanmi deysh kerak alhamdulillah sekin yahamkolloh deyish kerak mavzuh nuqtasi hadisni avvalgi qismi mana iyadatul mariz musulmonni musulmonni ustidagi haqqi ekan bu ya'ni keyingi bobni ham o'qiymiz ikki yuz o'ttiz beshinchi bob babu bi shifa kasalni ko'rgani borgan odam unga shifo tilab duo qilishligi duo qilmasdan kelmaydi kasal ko'rgan borgan inson besh yuz yigirmanchi hadis keladi mana shunda humayd ibn abdurahmon aytadilar sa'd ibn abu abuvaqqosning bolalaridan uchtasi menga o'zining otasidan shu hadisni aytib bergan deydilar sahobiy sad ibn abu abuvaqosni uchta bolasi yuqoridagi roviy humayd ibn abdurahmonga shu hadisni aytib bergan ekan bu bolalarini ismini ham aytib chiqqan ulamolar mana amir ibn sa'd Binti, saad musa smusos va mana shu uchta ismni aytib chiqishgan ya'ni n va boshqalar boshqalarni ham keltirishgan asosiysi mana qisqasi saatni uchta o'g'li hadisni aytib beryapti otalari saad ibn s rasululloh sallallohu alayhi vasallam makkada saadni ko'rgani kirdilar bu qissani avval ham o'qidik biz saad roziyallohu anhu makka fathida og'ir kasal bo'lib qolib yotib qolganlar makkada aslida o'sha makkadan hijrat qilgan sahobalardan bo'lganlar endi yana qaytib kelib o'sha yerda fathda kasal bo'lib yotib qolganlar o'shanda o'laman shekilli men deb o'ylaganlar saat roziyallohan unda bor yo'g'i bitta qizlari bor edi boshqa mana hozirgi hadisni rivoyat qilib turgan bolalari yo'q edi unda o'shanda bitta qizlari o'sha bitta qizim orqamda qolib ketadi shu bor mol mulkimni pulim ko'p odamman shu bitta qizim oladimi bor yo'g'i merosimni deb u kishi meroslarini boshqa yetim yesirlarga vasiyat qilib ketmoqchi bo'lganlar o'sha qissa hozir yana takror kelyapti bu yerda muhimi mana hadisga mavzuyimizga daxli hadisni rasululloh makkada saatni ko'rgani boryaptilar borib rasululloh yig'ladilar yoki hozir e, ras rasululloh emas ekan uzr saat yig'ladi rasululloh borsa saat yig'ladi shunda rasululloh aytdilar seni nima yig'latyapti dedilar saat aytdilarki qo'rqyapman hijrat qilib ketgan yurtimda qaytib kelib yana shu yerlarda o'lib ketishlikdan saat o'lganidek dedilar bu boshqa soat bu boshqa soat sad hovaa bu imom muslim rivoyatda kelgan ibn hovala degan kishi rasululloh aytganlar bechora o'lib ketdi shu makkada deb u kishi ham shu muhojirlardan bo'lgan deyishgan qaytib kelgan paytida hajjatul vadoda o'lib qolgan u kishi ibn dhvala endi ana shunga uh, o'xshab sadd aytyaptilarki men ham shu qaytib kelib hijrat qilgan yurtimda o'lib ketishdan qo'rqyapman deb yig'laganlar aslida qarang borib mana bir yurtda o'lib ketayotgani yo'q hozir makkada o'lyapti yomon joy emas makka lekin qay darajada hijrat qilganidan keyin orqasiga qaytmaslikka harakat qilganligi ko'rinyapti endi sahobalarni sababini avval aytdiku darslarda olloh uchun deb chunki tark qilgan ishdan qaytish bo'lib qolmasin ya'ni ana shuni hozir saat qayg'urib yig'layaptilarki men o'sha sadimni havolarga o'xshab o'lib ketaman shekilli e rasululloh hijjat qilib ketgan joylarimda qaytib kelib shu yerlarda deyaptilar de, de shunda rasulhm duo qildilar man qarang mavzu bitt joyi shu ollohim deb duo qildilar uch marta ollohim saatga shifo ber ollohim saatga shifo ber allohim saatga shifo ber deb uch <laughs> de. marta duo qildilar duo ana shu gapni lundasi mana qarang duo u odamlar hozir mana bu narsalar duo sanmay qo'yganda bir duo qiling deydi ha sizga alloh shifo bersin desangiz qarab o'tiraveradi ani boshqa narsa kutgandek qilib hop mayli duo qilsa yaxshi lekin duoda haddan oshmanglar degan joyi ham bor yarim soat duo qiladi haligi kasal ham charchab ketadi qarasangiz kasallikka ke, daxli yo'q bo'lgan narsalarni ham qo'shib ketaveradi duosiga haligi uvali juvali bo'lsin to'y tantana bo'lsin qo'shib qo'shib ketaveradi davom ettirib topganingi to'yga buyursin mana masalan debki misol keltirishga kirib ketadi duoni ichida haligi gapirib o'tiribdimi bir hangoma qilib deb qarasangiz duo qilyapti u ana shu duoda haddan oshish degani ko'pincha mana bizdagi o'sha qariyalarda keksalarda kuzatilinadida bu narsa buni tushuntirish kerak sekinlik bilan ularga yani mana asli duo shu allohi shifo ber deyish faqola shunda saat kasir meni ko'p molim bor meni bor yo'g'i bir dona qizim meros olyapti mendan aytdiku yuqorida boshqa farzandlari hali tug'ilmagan dedi u kishi o'zi o'laman deb o'yladilar men shu mollarimni hammasini vasiyat qilib ketsam begonaga ya'ni sadaqa miskinlarga bo'ladimi dedi yo'q dedilar aytdiku uni sababini o'tgan darslarda ho'p uchdan ikkisinichi dedi yo'q dedilar yarminichi dedi yo'q dedilar uchdan birinichi dedi yo'q dedilar uchdan bir yo'q demadilar o'zi uchdan biri uchdan biri ham ko'p dedilar uchdan biri dedilarda uchdan biri ham ko'p dedilar sen molingdan qilgan sadaqang sadaqa hammasi dedilar ya'ni aynan uni yetim yesirga berishing shart emas o'zing shunaqa deb o'ylamada bitta qizimga qolsa yoki sadaqa qilmagan bo'lamanda yetim yesirga bersam sadaqa qilgan bo'laman deb o'ylama sen molingdan nimani chiqardingmi olloh yo'lida deb niyat qilib shu sadaqa deganlar bola chaqangga qilgan narsang ham sadaqa xotining seni taomingdan yegan narsa ham senga sadaqa deganlar va sen ahlingni ortingdan <laughs> bir yaxshi yashaydigan qilib qoldirib ketishliging yaxshidir ularni odamlarga qo'lini cho'zib yuradigan tilamchi qilib tashlab ketishligigdan deganlar qo'llari bilan bunday ishora qilib ya'ni ertaga ortingdan o'sha bitta qizing qoladimi nechta farzanding qolsa ham boy badavlat bo'lib qolib ketsa yaxshiku kambag'al bo'lib ertaga odamlarga unday qilib qo'lini cho'zib yurgandan deganlar qarangki rasululloh sallohu alayhi vasallamni satga qaytarganliklarini ana shunday yo'q unday qilma yarmini sadaqa qilma deganliklarini hali o'zi chunki saat yashar ekanlar saat rasulullohni duolaridan benilar tuzalib ketdilar yashadilar bitta qiz emas orqadan keyin mana shu uchta bolasi u kishini hadisda aytib beryapti o'zi bittayam emas uchta bolasi mana agar o'shanda hammasi sadaqa debyuborsalar mollarini yashar ekanlar mana bola chaqali bo'larekanlar ularga nafaqa kerak edi ko'ryapsizmi shariat insonga qay darajada o'zidanda insonga rahmlik qilgan unga keyin haligi ibodatga harisliligiga ham tasalli bildiryaptiki sen o'ylama begonaga sadaqa qilsamgina sadaqa bo'ladi deb xotiningga berasanmi bolangga berasanmi hammasi sadaqa deganlar mana endi mana qarang bolangga qilgan nafaqang sadaqa deyilyaptida xotining seni taomingdan yegani ham sadaqa deyilyapti nega yani, bolaga qilgan nafaqa deb xotinnikini bo'lsa seni taomingdan yeyishligi deyilmayapti xotiningga qilgan nafaqa deyilmayapti uni yoki ba'zi oyatlarda bunday deb ham kelgan ya'ni nimaga nima bo'lganda ham qisqasi xotindan bolani ajratib keltirilyapti chunki bolani nafaqasi vaqtincha xotinniki esa o'lguncha yoki ajrashguncha bolani nafaqasi vaqtincha degani bola ertaga katta bo'lib balog'atga yetib uylanib o'zi alohida ro'zg'orini o'zi qiladi ota u o'lguncha boqmaydi bolani lekin xotinni xotinmi u sizga boqasiz uni taomini yedirasiz uni yani siz ana shu uchun ham xotinni xoslab keltirilyapti bu yerda yana hadisda ishora borki ishora qilganlar o'zi inson ustidagi gohida bir vojib ishni vazifasini ado qiladi lekin shu bilan ollohni yuzini ham istasa shunga ajr ham oladi gohida o'zini shahvati bo'lsa ham masalan xotiningizni yedirib ichirasiz o'zizni shahvatingiz uchun u to'g'rimi aslida ya'ni u xotin sizga shahvatingizni qondiradi va kerak bo'lsa sizga ovqatingizni pishirib beradi ovqat shahvatingizni qondiradi uyga kelsangiz hamma joyiz salanjam sarishta qilib qo'ygan bo'ladi tinchlik shahvatingizni qondiradi ya'ni shahvatingiz hamma sizni bu shuni evaziga siz boqasiz xotinni uni kofirlar ham boqadi lekin islomda qarangki o'zizni shahvatingizni evaziga boqayotgan xotiningizni ham shu bitta niyatingni shundi to'g'rlab ol deyapti ya'ni shunda ham menga ajr bor degan narsani qo'shib qo'y haligi zarda qilib o'lgan kundan qolgandek qilib siltanib jirkib emas ibodat e, deb qil shuni ana shu narsa senga ajrga yoziladi deyapti ham shahvating qolgani qoladi dunyoda shahvatsiz qongani qoladi ham bu oxiratda oxiratigizga ajr deb yoziladi deyapti ya'ni haligi maqolda aytgandek bir o'q bilan ikki quyonni uriladi ham dunyo quyoni ham oxirat quyonini bu majoziy gap oxiratda quyon degan narsani aytilmayapti bu yerda ya'ni ikki nishonni uriladi demoqchiman demak o'sha shahvatdagi niyat bu yerda oxiratdagi niyatga zarar qilmaydi yani keyingi bob kasal ko'rishlikni fazli haqida ekan inshaalloh mana shu yerda mavzuimizni to'xtatamiz vallohu alam